Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Bugungi reklamamiz Asr to'yxona ro'parasida joylashgan, yangi qurilib bitgan 5 qavatli uylarimizning 5-qavatida 3 xonali kvartiramiz sotiladi. 75 metr kvadratga ega. Izida kreditni to'lab ketish sharti bilan sotiladi. Oylik to'lami 3 million 650 ming so'm. Hali yangi kvartira, hali egasi yashamagan bu yerda, nomiga o'tkazib qo'ygan. Bemalol kelib ko'rib olishingiz mumkin. Joylarimizni обзор qilib beramiz. Bu tomon sanuzellari to'qlar qo'yilgan. Bu uylarimiz to'qli kotel. Alohida mana koteli qo'yilgan. Stenkalari, kuxnyani mebellari katta yaxshi mebeldan qo'yilgan. Bemalol bu kuxnyadan uголок qo'yib o'tirsangiz bo'ladi. Kafeller qo'yilgan aylantirib stenasini. To'shamchalar ichida qoladi hamma narsasi. Bu tomonda детский комнатасы bor. Детский комнатадан balkonga chiqib ketsangiz bo'ladi. Bu tomoni balkoni. Eng zo'r ходовой местоda joylashgan gorodning ichida. Asr to'yxona ro'parasidan kirib kelasiz. Bu yana bir родительский спальняsi, родительский. Kvadrati katta bo'lgani sababli xonalarimiz ham katta. Bu zali. Shunda gorodning ichida yangidan kvartira izlab yurgan mijozlarimiz uchun zo'r variant. Bemalol kelaverasiz, nomerlarimizni qoldiramiz. Hammaga omad tilaymiz. Shunday imoratlar hammaga nasib etsin. Like bosuvni ayamaymiz.